Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar. Un qaranglar, uyni tashqarisi umuman alohida tema ekan. Darvozalari umuman alohida tema ekan, ichkarisi umuman alohida tema ekan, akalar. Bitta bittadan like bosib qo'yinglar. Hammalaringga xuddi shunaqa xonadonlarda yashash nasib qilsin. Keragidan ortig'igacha kerak bo'lsa расход qilib, shunaqa chiroyli holatga olib kelishibdi, akalar. Ustalarni qo'li dard ko'rmasin. Ko'rib turgan joylaringga usta akalarimiz tunikafondan alkafon fason qilib, akalar, uyni yirtib yuborishgan. Tomlariga bitta e'tibor berib qo'yinglar. Ana shu arka joylari ham hammasi tunikafondan qilingan, akalar. Hech nima olib bermas ekansiz. Usta haqqi hamma yo'g'i, akalar, o'zlaridan bo'lar ekan. Siz pulini sanasangiz bo'ldi ekan. Bitta bu tomondan bitta ko'rsating. Keling, usta aka, to'liq ma'lumotni beraylik endi. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Eshikni yopib qo'ying, yorug' nima bo'lsa. Aka, necha kunga bitdi, aka, bu? Bu obyektimiz 20 kun vaqt ketdi. 20 kun vaqt ketdi. Necha kvadrat joy bo'ldi? 370 kvadrat atrofida. Bu uyimizni orqa tomonlari ham bo'lganda, yonbosh. Orqa tomonlari. Orqa tomonlari ham bo'lgan. Aha. Juda katta joy ekan, ammo Katta joy. uy haqiqatda chiroyli bo'libdi. Go'zal. Hammamizga nasib qilsin, akalar, bittadan like bosib qo'yinglar. Tomi alohida tema, tunuka foni umuman alohida tema bo'libdi. Xudo xohlasa, travertin bo'lganda yana bitta video qilib ko'rsatib beramiz. Xudo xohlasa, travertin bo'lsa ham yana bitta qilib ko'rsatamiz, akalar. Buni qaranglar, mana shu joylarni ham rostdan tunukafondan qildilarmi? Ha, tunikafon, полный tunikafon. Hamma joyi, oppoq joylar hammasi tunikafon, ha? Полный tunikafon. Anavi qoshli turibdi, peshonali karniz orqa tomonda aylanib o'tgan. Karniz hamma yo'q. Ulog'i yo'q. Ulog'i yo'q, a? Ulog'i yo'q. Tindirib yuborishibdi, akalar. Bittadan like bosmasalar Qilib chiqarib berdi. umuman bo'lmaydi, akalar. Xo'p. Uyda egasi nima qilib bergan sizga? Bizga yotoq joy bergan, yeb ichish qilib berdi. Yeb ichish qilib berdi, bo'ldi. Bo'ldi. Рейка si ham, саморез i Рейка, ham, саморез, tunikafoni ham. Hamma yo'q o'zingizdan. Usta xizmat, доставка keldi, ketdi, hamma yo'q o'zimizdan. Hamma yo'q o'zlaringdan. Hamma o'zimizdan. Akalar, qaranglar, siz xohlasangiz keling xonadoningizga, xohlasangiz kelmay qo'yavering. Shu. Ustalarni o'zi qilib ketishaveradi. Ular- Ovora Agar bo'lishni umuman hojat. o'zlari Rossiyada, chet elda bo'lsa, mabodo uyda qaragan обед ga iloj bo'lmasa, kelishaveramiz. Kelishimni. O'zimiz обед ini qilib beraveramiz. Zo'r. Aka, tunikafonni bitta qildiray, 10 yil, 10 yil fasoni o'lmasin desa, qanaqa fason tanlash kerak Mana. hozir? Mana Masha. hozirgi fasoni. Bunga chiroqlari qatlan, chekkalar yo'nayotgan. Mana chekka kabellarini chiqarib qo'yganmiz. O'rnatsa bo'laveradi. Mana shu yerga Aytsa, o'rnatib ham beraveramiz. O'zlari o'rnatib ham O'rnatib ham beraverasiz. beraveramiz. Bu yerga boshqacharoq plafon o'rnataman degan akamiz, shunga o'rnatilmadi. O'rnatilmadi. Ha. Zo'r, qoyil, akalar. Buni bitta ko'rishi tunikafon deb o'ylamas ekanda odam. Arkafonga o'xshaydi. Arkafon. Arkafon o'zi, arkafon shunaqa bo'ladi ko'rinishi. Biz arkafonga o'xshatib chiqarib berdik. Lekin Arkafondan tunuka. Ancha arzonga tushgan, a? Ancha arzonga tushadi. Ancha arzonga tushgan ekan haqiqatda. Xudo xohlasa, bunga garantiyalarimiz ham bor. Rang o'zgarib ketmaslikka bir 15 yil garantiya beramiz. 15 yil garantiya 15 yil beriladi. Garantiya beramiz. Rangi o'zgarib ketmas, tomondan bitta. Zanglamasligiga, xudo xohlasa. Zanglamasliklariga Zanglamasligiga. garantiya beriladi. Zo'r, aka. Qoyil. Haqiqatda maza qilib yuborilyapti, ko'rgan sari ko'rgisi kelyapti. Buni necha xil, yana boshqacha fasonlar ham bormi? Haligi Fason globus juda deydimi, ko'p. nima deydi? Kosmos. Kosmos deydi. Kosmos fason. Fasoni ko'p buni. Yiltiroqlar qilib, Yiltiroqlar. hamma yo'q. Bor Endi ekan. necha puldan boshlanadi, aka? 130 ming so'mdan qilib berdik bu yerga. Hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Materiali, usta Material, haqqisi, usta xizmati, hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. 130 ming. Keyin, aka, sizlarda servis xizmati ham bor, a? Servis xizmati bor. Bu yerda joyni kvadratiga emas, biz mana shu joyda joyni kvadratdan chiqarib turib, лист ni расход iga hisoblaymiz. Bularni ham dona-dona kvadratdan chiqarib chiqamiz. Shuni расход hisoblanadi, joyda расход iga hisoblab olamiz pulini. Ha. Demak, joyda kvadratiga bas, Tunikani расход i, bukilishlariga tunika ko'proq ketib qoladi. Ha, ketgan лист i kvadratiga hisoblanadi. Necha kvadrat лист olib kelishadigan bo'lsa, o'shancha qancha ishlasa, o'shani kvadratiga Shunaqa. hisoblaniladi. Shunaqa bo'ladi. Вообще qoyil. Buni qaranglar, akalar. Xohlasa, mana shuni yiltiroq fasonlarni ham qilib beraverasizlar. Aha. Servis xizmatimiz qanaqa, aka? Servis xizmatimiz Mabodo qayerdadir tushib ketsa, telefon qilib eshigini ochib bersa bo'ldi. Bizga telefon qiladi, eshigini ochib qo'ysa bo'ldi. Pul olmaysizlar, a? Hech nima olmaymiz. 5 yil davomida bitta joy ko'chib ketsa, kelib to'g'irlab bersangiz Kelib pul olmaysizlar. to'g'irlab beramiz. Zo'r. Qoyil, bittadan like bossalar bo'ldi ekan, akalar. Yana qanaqa xizmatlarimiz bor, aka? Biz tarnov qo'yib beramiz. Ya'ni Tarnov. tarnov qo'yib beramiz. Ha. Tarnov. Turbalarini ham tushirib beramiz. Hozir o'zlaring qilib berdilarmi? Turbalarni o'zimiz Oppoq tushirib qilib berganmiz. berasizlar, Ha. Oppoq holatda trubalarni qo'yib berganmiz. Tarnovni ham qo'yib beramiz. U alohida bo'ladimi? Да, tarnov отдельный hisoblanadi. Metri 70 000 so'm choksiz tarnovlarimiz. Bular choksizmi? Bu truba choki bor buni. Mana yerda choki biri bor. 25, biri 25da ular choki bo'ladi. Ha, choki yo'q. Tarnovda choksiz bo'ladi tarnovlarimiz. Ha, tarnovlar choksiz bo'ladi. Choksiz. O'zi maxsus apparat keladi unga. Ha, apparat keladi, apparatda chiqaramiz. Uni ham qilib beraverasizlar. Qilib beramiz uni ham. Ha, bitta o'sha buklangan joyda chok bo'ladimi? Ha, Buklangan. Buklangan joylari chok bo'ladi. Ag'iga chok bo'lmaydi. Chok bo'lmaydi. Qo'y, zo'r. Tunuka fon qildiraman deydigan akalar bo'ladigan bo'lsa, fasadga alkafonlar ham qilib beraverasizlarmi fasad qismiga? Fasad qismlarini ham Tunuka, qilib beramiz alkafon. Tunukadan. Hamma yoq. Alkafon qilmaymiz, biz faqat tunuka. Faqat tunuka qilamiz. Alkafonga o'xshatib qilib beramiz. Alkafon bilan birga bir chiqaveradi. Xudo xohlasa. 15 yil garantiyasi bor. Hamma yoq o'zlaringdan, саморез, рейка, пейка, hamma yoq usta haqqisi, hamma yoq ichida ekan. Yotoq joy bersa bo'ladi ekan. Lesalarchi yo'q, lesalarni ham o'zi ham olib kelasizlarmi? Lesalar ham o'zimizdan. Lesalar ham Lesa o'zlaring. o'zimizdan. Vodiy bo'ylab 130 000 so'mdan kvadrati bo'ladi. Vodiy bo'ylab 130 ming so'mdan. Kvadrati. Qolgan joylarga kelishilgan holat. Ha, vodiydan tashqari tog' duyoqlarga kelishilgan holda bo'ladi. Zo'r akalar, kimga sifatli, tajribali tunuka ustalar kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlagan joylaringda ishlarini ko'rib olsalaring bo'ladi. Marg'ilonda bo'lsa Marg'ilonda, Namangan, Andijon. Hamma joyda bor. Hamma joyda bor, Ishlarimiz farqi bor. yo'q. Agar bitta aloqaga chiqadigan bo'lsalar, xohlagan viloyatlarda qilgan ishlarini ko'rsatishlari Bor, Xudo mumkin xohlasa. bo'ladi. Kataloglari bor, kataloglarni rasmlar tashlab berishadi. Siz uyingizga mosini o'zlari ham tavsiya qilishadi. Aha, uyiga boramiz, ko'ramiz uyini, mosini taklif qilamiz. Qoyil. Akalar, layk bosamiz, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sog'.